seni turmush o'rtog'ing xo'jamov shahzod va xolmurodov begzod jinoyatchilarni ko'rganida qochib ketishi kerak edi kechirasiz bu toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari abduhamid jinoyatchilarni ko'rganda senlar qochib ketishlaring kerak edi deb tursa bu qanaqasi bo'ladi bu unda meni xo'jayindan formani yechib tashlasin har bitta jinoyatchini ko'rganda qochib yuraversa ketib qolaversa ertaga vatanni kim himoya qiladi biz bilan sizni kim himoya qiladi xo'p mayli bizni turmush o'rtog'imizni aybi o'sha voqeada dadasini tashlab mayli dadamni ursang ur nima qilsang qil yesang ye go'shtimni deb tashlab qochib ketish kerak ekan qani qonun qani qoida qani bizni ergash jamshid eshitmadi ham tinglamadi ham sen tojiklar jonga tegib ketdilaringku deb eshigidan sudrab chiqarmoqchi çı bo'ldi bu video orqali biz bekobod tuman sudida aybsiz deb topildik o'n kishi bo'lib atigi ikki aka ukani urganligini shunda guvoh bo'lishingiz mumkin bu videoni ko'rgandan keyin hamda mirzayev farid o'z og'izi bilan otangni urdim urgani uchun keldilaringmi deb o'z og'izi bilan aytgan o'z isboti bilan o'z og'izi bilan aytgan hojiyev sadulla mirzayev fayzullayev hasan 4 yil 4 yil 2 yil 2 yildan uy qamog'iga bu ham oddiy uy qamog'i uy qamog'i ham qanaqa uy qamog'i yigirma ikkidan oltigacha shuncha tan jarohati yetkazgan bo'lsa ham shunday qaynotamni urib uni moshinadagi pullarni olib ketgan bo'lsa ham oddiy uy qamog'i chorasi qo'llanadi xo'p qani u qayerda yozib qo'yilgan davlat organini hali isbotlanmagan hali aybi aniq emagan aniq bo'lmagan insonni ushlab o'tirishga haqqi bor degan qani qayerda yozib qo'ygan qanday qonun ekan bizga ko'rsating biz ham ko'raylik degan edik menga qarab men deydi senga bu narsaga deydi hisob berishga majbur emasman deydi namuncha vahima qilasan ering o'tirs bir ikki yil o'tiridi dedi o'tiribdida deydi menga isbotlab bersin nima haqlari bor bularni qamashga nima haqlari bor qani dalil bormi isbot bormi ularni hech kim ularni o'zlari o'zlarini urgan 2 kun kelmagan shu poliklinikag fari qayerdan qo'lini sindirganmi burnini sindirganmi kelib keyin bolnitsaga yotgan o'zi bilgan lekin unga qo'lini ham tekizgani yo'q xodim qo'y formam bor anavi qilmay deb qo'l tekkizgan bularni biladida qanaqa ayolliklarini qanaqa shantajchi ekanliklarini videoga baho berishlarini haqiqiy videoni komilov abdulhamid bilan ergashev jamshid ko'rishlarini va jinoyatchilar ko'chada yuribdiyu bizni xo'jayinlarimizni aybdor etib tan olinglar deb majburlayotganlarini videoda ko'rsinlar haqiqatni ko'rib keyin mayli agar ayblari bo'lsa anvi aybi bo'lmagan odamlarni aybsizlar yuribdiyu ko'chada yallov qilib bular aybdor ayblaringni tan olinglar lekin urmagan ham chertmagan ham hammasi o'zlarini montaj qilgan videoda chiqargan lekin haqiqiy video qo'limizda turibdi xalq ham biladi ularni qanaqaliklarini mana shu joyni o'zida shantaj borligini bilsak bo'ladi sababi mana ichki ishlar xodimlari urib yotibdi hammani uyoq bu yoq degan gaplarni gapiryapti bu yerda hech kim hech kimi urgani yo'q o'zlari moshinadan tushib gapirishni boshladi xojiyev hasan ikkita qo'lida tosh bilan ketmoqda mana ko'rishingiz mumkin mana fayzullayev hasan qo'lidagi tosh bilan kelib urmoqda mana qo'lidagi tosh mirzayev farid fayzullayev hasan mirzayev nurdilla birgalashib urmoqda mana ikkita qo'lida tosh mirzayev fad e, fayzullayev hasanni ikkita qo'lida tosh profilaktika hozir ajrataolmayapti kerak bo'lsa assalomu alaykum men xo'jamova dilshoda ikki minginchi yil o'n uchinchi yanvarda tug'ilganman hozirda toshkent viloyati bekobod tumani qolg'onsir mahallasida yashayman ikki ming yigirma ikkinchi yil o'n birinchi mart kuni qaynotam xolmurodov yo'ldosh o'zining mashinasida gaz quyish shaxobchasiga borayotganida uning yo'lini o'zining o'g'lidan ham kichik bo'lgan mirzayev farid ismli bola to'sadi va hali qaynotam nima bo'lishini anglab yetmasidan u moshinadan tushib qo'liga kastet ya'ni temir bilan qaynotamning bosh sohasiga uradi va qaynotamning bosh sohasi yorilib yorilib qon oqadi va qaynotamning moshinasidagi pullarni olib qochib ketadi qaynatam bu ahvolda uh, o'zining o'g'li bo'lgan katta o'g'li bo'lgan xolmurodov begzodga telefon qiladi va uni o'sha mirzayev farid urganligini hozirda bosh uh, sohasi yorilganligini nima qilishi kerakligini so'raydi uni pullarini olib ketganligini aytadi akam xolmurodov uh, bekzod hozirda shu tuman poliklinikasiga borishi kerakligini o'ziga tibbiy yordam olishi kerakligini aytadi va qaynotam o'sha tuman poliklinikasiga boradi bu mahal mening uh, turmush o'rtog'im xo'jamov shahzod ishidan smenasidan uyga qaytgan mahal edi akam xolmurodov Begzod uh, men turmush o'rtog'imga telefon qiladi va o'sha mirzayev farid dadamni urganligini hozirda yonida hech qanday puli bo'lmaganligi pulini hammasini olib qochib ketganligini aytadi va o'sha tuman poliklinikasiga tezda borish kerakligini uh, dadamga qandaydir bir tibbiy yordam kerak bo'lsa agar moddiy tomonlama qilishni aytadi va meni turmush o'rtog'im xo'jam shahzod shu zahoti tuman poliklinikasiga boradi tuman poliklinikasini yonida darvozada mirzayev farid o'zining avtomashinasida turgan bo'ladi buni meni xo'jayinim payqamaydi e'tibor bermaydi endi kirib poliklinika ichiga kirayotganida mirzayev farid o'zining avtomashinasida meni turmush o'rtog'imni yo'lini to'sib unga moshinani ustiga haydab keladi o'sha mahal meni turmush o'rtog'im o'zini olib qochaman deb yiqiladi va mirzayev farid o'sha mashinadan tushib o'ziga o'xshagan xamtovoqlari tushib meni turmush o'rtog'imni urib turli tan jarohatlari yetkazib turmush o'rtog'imni kiyimlarini yirtib tashlaydi buni ko'rgan tuman poliklinikasi xodimlari ya'ni oxranalar qo'riqchilar bundan xabar topib ularni ajratadi va turmush o'rtog'im xo'jamov shahzodni poliklinika ichiga olib kirib ketadi bu voqea tinchigandan so'ng bir o'n besh minut o'tar o'tmas buni ustiga meni akam xolmurodov bekzod kelib qoladi va bir to'da bo'lib turgan mirzayeva ra'no mirzayev ziyodulla mirzayev farid mirzayev nuriddin mirzayev shahzod hamda fayzullayev yusuf fayzullayev hasanlar bir to'da bo'lib turganligini ko'rib nima bo'layotganiga tushunmaydi bular nimaga bir to'da bo'lib turibdi qo'llarida nimaga tosh nimaga armatura nimaga kaslet hayron bir burt... bir muddat o'zi sho'kka tushib qoladi akam buni mirza mirzayev farid ko'radi va ana bunisi ham keldi deb akamni ustiga hammasi bostirib boradi akam bir muddat sho'kka tushganligi uchun nima qilishini bilmay qoladi shunda mirzayev ra'no akamni turli haqoratli so'zlar bilan haqoratlab uni ushlab turli tan jarohatlari yetkazib armatura toshlar bilan uni urib bosh sohasiga bosh sohasiga hamda burun sohasiga turli shikastlar yetkazadi meni turmush o'rtog'im qaynotamni o'sha qaynotamdan xabar olish maqsadida qaynotamni qidirib yurgan mahali bu voqeani derazada ko'rib qoladi ya'ni baqir chaqir eshitadi derazadan ko'rib qoladi derazadan ko'rib qolgan mahali qarasa aka akani bir to'da odamlar bir to'da o'sha mirzayevlar urayotganini ko'rib qoladi va o'sha akanga yordam berish maqsadida kim yordam bermaydi hamma o'zini jigariga yordam berishga harakat qiladi yordam berishga intiladi akani urayotganini ko'rgan meni turmush o'rtog'im akaga yordam berish maqsadida o'sha xolmuroz begzodni yoniga boradi borib ularga ham qarshilik qilmoqchi bo'lgan mahalda oхранаlar ularni sal ajratgan mahal bo'ladi va akam o'ziga sal hushi kelar kelmas xolmurodov Begzod ukasiga ya'ni xo'jam shahzodga qo'y aralashma jim urma bularni hozir bir chersang hammasi yotib oladi hammasi voydod meni oyog'imni sindirdi voydod meni qo'limni sindir deb shantajlik qilib yotib yotiboladi bularni maqsadi shu sen ularni endi ko'ryapsan, jim aralashma mayliga nima qilsa qilsin sen aralashma ertaga bular qonunni otib javob beradi dedi. turmush o'rtog'im xo'jam shahzod akasini gapiga kiradi va u yerda to'g'ri ba'zi joylarda haqoratli so'zlar aytgan turmush o'rtog'im kim aytmaydi otasini urgan akasini uryapti kim aytmaydi kimni vijdoniga vijdoni qabul qiladi turmush o'rtog'im haqoratli so'zlar aytadiyu lekin birontasini urib tan jarohati yetkazmaydi mirzayev farid turmush o'rtog'imni turli xil haqoratli so'zlar bilan haqoratlab turli bo'xtonlar ig'volar aytadi va o'sha yerda mana otangni urdim otangni urganim uchun sen keldilaring deb o'sha yerda otasini urganligini o'z og'zi bilan tan oladi va urmene, meni urmene, isam, ur meni nega meni urmayapsan otangni urganim uchun urmaysan, qani ur deb tajovuzga undovchi turli xil so'zlar bilan ig'volar bilan xo'jayinini shaxsiyatiga tegadi bu voqea bo'ladi Bo'lgandan bu, bu voqeani fayzullayev yusuf o'zini telefoniga videoga oladi turli ig'volar bilan turli tuhmatlar bilan turli bo'xtonlar bilan prezident yordam prezident yordam mana bular terrorchilar deb har xil isbotlanmagan aniqlanmagan isbot guvoh yo'q isbot qilmay o'shanaqa qilib shantaj qiladi va ijtimoiy tarmoqlarga o'zi kesib o'zlari montaj qilib ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuboradi ikki ming yigirma ikkinchi yil ikki ming yigirma ikkinchi yil o'n birinchi mart kuni bo'lgan uh, poliklinikada tuman poliklinikasida bo'lgan uh, bu poliklinika shifokorlari meni turmush o'rtog'imni hamda xolmurodov uh, begzodni ahvolini ko'rib ahvoli juda o'ta og'ir ekanligini ko'rib ularni tezda uh, shifoxonada yotishi kerakligini aytadi va meni turmush o'rtog'im xo'jamov uh, shahzod hamda xolmurodov begzod Uh, poliklinikaga borib davolanish uchun yotishadi bundan xabar topgan mirzayev va ra'no hamda mirzayev farid o'n birinchi mart kuni urushgan bo'lsa o'n to'rtinchi mart kuni borib tuman poliklinikasiga borib yotadi mirzayev farid buni ular meni burnimni sindirdi bular meni qo'limni sindirdi ho'p o'sha kuni singan ekan qo'li o'sha kuni singan ekan burni nimaga o'n birinchi mart kuni o'sha kun zahotiyo poliklinikaga borib yotmadiyu oradan ikki uch kun o'tgandan keyin o'sha shifoxonaga borib yotdi kim biladi u qayerda uni burnini sindirib olgan qo'lini qayerda qayerib olgan buni hech kim bilmaydi xo'p shunaqa meni xo'jayinimdan aziyat chekkan ekan o'sha kuni borib yotsin edi xullas poliklinikaga borib meni qo'limni sindirdi meni burnimni sindirdi deb yotib oladi mirzayev ra'no ham voydod meni davleнияm chiqdi voydod meni yuragim og'ridi meni bular sudradi deb turli xil ig'vo tuhmatlar bilan poliklinikada yotib oladi va o'zlari biz aybdor biz bu ular aybsiz ekan ular bizni aybdor bo'la turib bizda ular e, sudga beradi ya'ni bizga turli xil jarohatlar yetkazdi turli xil zo'ravonliklarni ishlatdi deb sudga beradi bekobod tuman sudi bu ishni bir necha oy olib boradi turli xil tergovlar surishtiruv ishlari olib boradi bundan oldin o'sha tarqalgan videosi ya'ni o'zlari turli xil ig'vo tuhmatlar bilan tarqalgan videosini aslini o'zlari olgan aslini bir birlarga maqtanish maqsadida ko'rsatganda ya'ni mana biz xolmurodovlarni bunday urdik bunday qildik bunday ular hech narsa kelmadi qo'lidan deb bir biriga maqtanayotgan mahali bu ijtimoiy tarmoq allohimning qudrati bilan bizni qo'limizga kelib qoladi o'tirgan joyimizda bizning qo'limizga asl video kelib qoladi va o'sha video asosida chunki o'sha videoda o'n kishilab o'n besh kishilab mirzayeva farid mirzayeva ra'no fayzullayev yusuf fayzullayev hasan mirzayev nuriddin mirzayev shahzod 10 kishi bo'lib atigin ikki aka ukani urganligini shunda guvoh bo'lishingiz mumkin bu videoni ko'rgandan keyin hamda mirzayev farid o'z og'izi bilan otangni urdim urganim uchun keldilaringmi deb o'z og'izi bilan aytgan o'z isboti bilan o'z og'izi bilan aytgan bu video orqali biz bekobod tuman sudi aybsiz uh, deb topildik va ular aybdor deb uh, mirzayev farid mirzayev ziyodilla hamda uh, hojiyev sadulla uh, mirzayev uh, fayzullayev uh, hasan 4 uh, yil 4 yil 2 yil ikki yildan uy qamog'iga bu ham oddiy uy qamog'i uy qamog'i ham qanaqa uy qamog'i yigirma ikkidan oltigacha shuncha tan jarohat yetkazgan bo'lsa ham shunday qaynotamni urib uni moshinadagi pullarni olib ketgan bo'lsa ham oddiy uy qamog'i chorasi qo'llanadi bunga bizni juda ham jahlimiz chiqadi to'g'ri kimni jahli chiqmaydi hammani jahli chiqadi hammani nafsoniyatiga tegadi bu narsa Uh, lekin qaynatam xolmurodov uh, yo'ldosh qo'yinglar mayli nima qilsa qilsin topsa ollohdan topsin qo'yinglar mayli shular bilan teng kelasizlarmi yo'q mayli bo'ldi jiminglar hammalaring o'z ishlaringni bilib qilib yuraveringlar deydi uh, ikki aka uka bunga rozi bo'ladi ya'ni otasini gapiga kiradi oradan ozgina vaqt o'tgach ular apellyatsiyani harbiy prokuraturaga beradi harbiy prokuratura ham buni uh, ikki uch oy tergov qiladi o'sha videoni ko'radi guvohlarni eshitadi va o'sha bekobod tuman sudi o'z kuchida qoldirilsin haqiqatdan ham bularning aybi bor bular aybsiz haqiqatdan ham bular jabr jabrdiyda deb bekobod tuman sudini o'z holida qoldiriladi biz ana endi bular tinchigan bo'lsa kerak deb bemalol hammamiz o'z ishimizda oilaviy ishlarimizda bemalol yuravergan vaqtimizda bir kun turmush o'rtog'im xo'jamov shahzod toshkent viloyati prokuraturasidan tergovga chaqiruv kelganini aytadi shunda biz ham bu narsani guvohi bo'lganligimizni biz ham bu narsaga guvohlik berishimiz mumkinligini bilib turmush o'rtog'im xo'jayev shahzod bilan birga yigirma sakkizinchi yanvar kuni ikki ming yigirma uchinchi yil yigirma sakkizinchi yanvar kuni toshkent viloyati prokuraturasiga keldik e, va toshkent viloyati prokuraturasiga kirdik u yerda toshkent viloyati prokuraturasi tergovchisi ergashev jamshid o'sha ishni olib borayotgan ekan o'sha tergovni olib borayotgan ekan biz birinchi kirib o'sha voqea yuzasidan guvohlik berishimiz berishimiz kerakligini berishimizni aytganimizda ergashev jamshid bizni eshitmadi men sizlarni chaqirganim yo'q men sizlarni eshitishga majbur emasman qani xo'jamov shahzod bilan xolmurodov bekzodni chaqirganman men senlar chiqib ketinglar men sizlarni eshitishga majbur emasman deydi hamda shu deydi va biz xo'p mayli dedik uni lavozimini hurmat qildik o'tirgan o'rnini hurmat qildik indamay mayli deb chiqib ketdik va turmush o'rtog'im xo'jamov shahzod va xolmurodov begzod yigirma sakkizinchi yanvar kuni toshkent viloyati prokuraturasiga kirib ketdi oradan uch soat vaqt o'tdi chiqishmadi biz hayron qoldik va ichkariga kirmoqchi bo'ldik lekin o'sha yerdagi oхранаlar bizni kirgizishmadi va o'zlarining telefonlari orqali ergashev jamshidga telefon qilishdi ergashev jamshid yana yarim soatdan keyin chiqishi chiqishini aytdi biz yarim soat tugib besh soat kutdik soat tungi o'n ikki bo'ldi haligacha chiqishmadi biz hayron qoldik u qanaqa ish vaqti ekanki tun yarimgacha tergov qiladigan bizni e, biz bu narsani surishtiruv bu narsani oydinlashtirmoqchi bo'ldik va o'sha ergashev jamshid bilan gaplashmoqchi bo'ldik u lekin biz bilan gaplashishni istamadi bizni eshitishni ham xohlamadi o'zini yordamchisi oxranasi chiqib bu meni turmush o'rtog'im xo'jamov shahzod va xolmurodov bekzodni qamoqqa sudgacha qamoqqa olganligini bunga vakolati borligini bizni esa hozir ketishimiz kerakligini aytdi biz sababi nimaga hali aybdor ekanligi tasdiqlanmagan aybidor ekanligi isboti yo'q deb gapirganimizda bizga bu savollarimizga hech qanday javob bermadi biz shu kuni uyga qaytdik va ertasi kuni ham bordik ertasi kuni borib ergashov jamshid bilan gaplashmoqchi bo'ldik bizni ergashev jamshid eshitmadi ham tinglamadi ham sen tojiklar jonga tegib ketdilaringku deb eshigidan sudrab chiqarmoqchi bo'ldi va shu yerda bilmadim qaysidir bir ism sharifini bilmayman shu yerda ergash jamshidni yonida turgan qaysidir bir organ xodimi mening ovsinim bo'lgan xolmurodov madinani itarib yubordi va bu natijasida mening ofisim jabr ko'rdi va hozirda болницаda davolanmoqda biz bir haftalab a, qonun yo'li bilan bir haftalab o'sha toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari abduhamid komilovni qabuliga bordik bir haftalab nimaga bunday bo'layotganligini qani aybi qani isboti nimaga uchun nima uchun bularni bunday qamab qo'yganligini e, so'ramoqchi bo'ldik lekin u bizni qabul qilmadi turli xil bahonalar bilan bizni chiqarib yuboraverdi e, ish joyida hech umuman bo'lmadi e, biz bu narsadan jahlimiz chiqdi va toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari qilayotgan bu ishidan biz shikoyat qilmoqchi bo'ldik va ulardan yuqori tashkilotga borib ariza yozmoqchi bo'lganimizda bir haftalab topolmagan o'rnidan umuman topolmagan toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari komilov abduhamid bilmadim bizni kelganimizni qayerdan eshitibdi nima bo'ibdi yonimizda paydo bo'ldi va nimaga senlar bu yerga keldilaring nimaga nima maqsadlaring bor bu yoqqa kelishni oldimga kelsang bo'lmasmi dedik ho'p sizni biz topolmadikku deb anavi qilganimizda nima maqsadda keldilaring bu yerda deydi ho'p bizni turmush o'rtog'im xo'jamov shahzodni nima uchun qamoqda ushlab o'tiribsizlar qanday aybi uchun ushlab o'tiribsizlar qani isboti qani dalil qanday vakolat asosida meni shunaqa va qilish vakolatimga egaman xo'p qani qayerda yozib qo'yilgan davlat organini hali isbotlanmagan hali aybi aniq emagan aniq bo'lmagan insonni ushlab o'tirishga haqqi bor degan qani qayerda de yozib qo'ygan qanday qonun ekan bizga ko'rsating biz ham ko'raylik degan edik menga qarab men deydi senga deb bu narsaga deydi hisob berishga majbur emasman dedi namuncha vahima qilasan ering o'tirsa bir ikki yil o'tiribdi o'tiribdedi o'tiribdida dedi bu narsana juda yam jahlim chiqdi kimga men ayol kishi bo'la turib bu narsani judayam jahlim chiqdi va ho'p dedim shu gapingizga dedim javob berasizmi dedim mayli ho'p javob bering men sizni ustingizdan sizga dedim chora ko'rish chin ustingizga borib yozaman deb chiqib ketayotgan mahali meni to'xtatib qolib nima qilish kerak eringni chiqarish kerakmi yuringlar qani deb bir haftalab advokat bilan qonuniy chorasini ko'rdik hech bo'lmasa sudgacha uy qamog'i olsin uy qamog'ida o'tirsin deb turli xil dalillarni isbotlarni keltirsak ham bizni rad qilib chiqargan o'sha toshkent viloyati o'rinbosari komilov abduhamid bir kunda bir soatda o'sha kuni borgan kunimiz xo'jamov shahzod meni turmush o'rtog'imni shunday ozod qildi qamoqda shunday uh, sudgacha uy qamog'idab shunday chiqarib yubordi беz advokatsiz bizni advokatimiz o'sha kuni kelmagan ham o'sha voqeani bilmaydi ham bez advokatsiz qanday olib kirgan bo'lsa xuddi shunday qilib advokatsiz mana deb chiqarib berdi turmush o'rtog'imni yani bu nima degani bu qani qonun qani qoida qani <muchan> qayerda yozib qo'yilibdiki isbotlanmagan dalillanmagan insonni qamab qo'yish vakolatiga ega ekan deb qayerda yozib qo'yibdi uch qayerda yo'q hop o'sha yozib qo'ygan joyini bizga ko'rsating bizga o'p mana shu yerda shunaqa yozilgan shu yerda turmush o'rtog'ingni shunaqa aybi bor shunaqa shunaqa qilgan deb ko'rsating deganimizda bitta jumlani aytdi boshqa hech qanaqa ayblov qo'ymadi bitta jumla seni turmush o'rtog'ing xo'jamov shahzod va xolmurodov begzod jinoyatchilarni ko'rganida qochib ketishi kerak edi kechirasiz mushtdekkina ikki yoshli uch yoshli bolaga sen ertaga militsiya bo'lsang nega militsiya bo'lasan deb savol bersangiz vatanni jinoyatchilardan himoya qilish uchun deydi ikki yoshli bolaga savolni shunaqa bering xuddi shunaqa javob beradi bu toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari abdu jinoyatchilarni ko'rganda senlar qochib ketishlaring kerak edi deb tursa bu qanaqasi bo'ladi bu unda meni xo'jayindan hu formani yechib tashlasin har birta jinoyatchini ko'rganda qochib yuraversa ketib qolaversa ertaga vatanni kim himoya qiladi biz bilan sizni kim himoya qiladi toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari komilov abduhamid o'z vakolatidan shunaqa foydalanadimi hech qanaqa birovni urgani uchun emas birovni haqorat qilgani uchun emas birovni mayib qilgani uchun emas oddiygina shu jinoyatchilarni ko'rganida qochib ketishlaring kerak edi qayerga qochadi siz ko'chada ketayotgan odamga ham o'n kishi ikki kishiga tashlanyapti deng o'n kishi ikki kishiga aka ukaga tashlanyapti deng e bular o'n kishi jinoiy to'daku deydi oddiy de inson uni uchun besh yil olti yil o'qish shart emas oddiy insonga shu savolni bering o'n kishi bilan ikki kishi urushyapti deydi e bu o'n kishi bular jinoiy to'daku deydi ho'p mayli bizni turmush o'rtog'imizni aybi o'sha voqeada dadasini tashlab mayli dadamni ursang ur nima qilsang qil yesang ye go'shtini deb tashlab qochib ketish kerak ekan mana shu biza o'tirib tomosha qilayotgan insonlar o'zlariniz vijdonan ayting sizni birov otangizni bir shapata qo'ysin bir shapata qo'ysin mayli u boshini yormasin mayli boshqa ish qilmasin bir shapata qo'ysin dunyoga o't qo'yibyuormaysizmi dunyoni yoqim Hali meni turmush o'rtog'im <laughs> akasi uchun o'zini bosdi akasi qo'y bos bular bilan teng kelma tenging bular emas deb akasi aytgani uchun turmush o'rtog'im o'zini bosdi bo'lmasa men turmush o'rtog'imni o'zim bilaman-ku. o'zim harom yegan luqma hech qachon yuqmaydi ularni videoda ham ko'rgan bo'lsangiz tomosha qilgan bo'lsangiz hammasi bir qiltiriq bir erk xotin chalishga o'xshab hammasi bir urib qochib bir urib qochib ketadiganlar meni turmush o'rtog'im men xarakterni o'zim bilaman to'rt yil yashab men bilaman xarakterni agar bittas turmush tūr o'rtog'imni qo'liga tushganda turmush o'rtog'imni ichida shulardan qasd olib shularni urish niyati bo'lganda meni turmush o'rtog'im ularni tep tekis qilib tashar edi tep tekis qilib tashlar edi lekin meni turmush o'rtog'im o'zini bosdi inson ni o'zini bosdi o'sha lavozimi uchun o'sha kiygan formasi uchun o'zini bosdi lekin bular bosgan sari mana mirzayev farid turli xil bo'xtonlar bilan turli ig'volar bilan ur meni nega urmayapsan mani otangni urdim qo'llaringdan nima keldi deb tajovuzga undovchi turli xil haqoratlar so'zlar aytgan lekin toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari abduhamid komilov bularni inobatga olmadi nega mana xo'p turmush bulardan to'rt kishi aybdor deb topildi lekin Mirzayev va ra'no bor bu yerda mirzayev nuriddin bor keyin fayzullayev yusuf fayzlullaye yusuf ham o'sha telefonida kameraga olib turli ig'vo bo'xtonlar bilan meni turmush o'rtog'imni shaxsiyatiga tegadigan gaplar aytgan Xo'p, bularga ayblov qani meni turmush o'rtog'im otasini ko'rishga kelgan otasini ko'rishga kelgan inson sen nega qochib ketmading deb ayblov qo'yayapti-yu. nega meni turmush o'rtog'imni toshlar bilan urgan Mirzayev va ra'no ro'molini yechib uchiga tosh bog'lab toshlar bilan urib tan jarohatlari yetkazgan Mirzayev va ra'no mirzayev uh, nuriddin mirzayev shahzod fayzullayev yusuf ayb suvdan quruq chiqar ekanu lekin toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari abduhamid komilov bilan tergovchi ergashev jamshid bularni inobatga olmas ekan bularni ayblov deb hisoblamas ekanu lekin jinoyatchilarni ko'rganda senlar qochib ketishlaring kerak edi deb meni xo'jayinimlarga ayblov qo'yyapti qonunni qaysi bandida qaysi qismida yozilgan forma kiygan odam jinoyatchini ko'rganda qochib ketsin umuman aralashmasin umuman uni ichida ishtirok etmasin qatnashmasin b qayerda yozilgan qaysi bandda yozilgan yoki qaysi moddada yozilgan bu nima ustimizdan kulishlikmi o'tirib o'tirib ayblov topolmay isbot topolmay dalil topolmay o'tirib o'tirib og'zini bir chekkasidan chiqarib yuborishlikmi bu nima bu bu tushunolmayapmiz biz hamda o'sha mirzayev faridni otamiz bizni xolmurodov yo'ldoshni urganligini o'z og'izi bilan otangni urdim urganim uchun keldilar deb buni birov guvohlik bermayapti buni birov kelib shunaqa deb eshitdim demayapti videoda o'z og'izi bilan otangni urdim deb tan olib turibdi lekin unga ayblov yo'q ekan u o'sha ayblovdan suvdan quruq chiqqanday chiqar ekan bu isbot bo'lolmas ekan o'z og'zi bilan aytgani isbot bo'lolmas ekanu lekin meni turmush o'rtog'im xo'jamov shahzod hamda xolmurodov begzodlarni qochib ketmasligi bu ayblov ekan Xo'p, har bitta forma formag bo'ptiku mayli forma kiygan odamni qo'yaylikhozir shu yerda ham kimdir aytadi bular formasiga yopishdi forma forma deyapti deb Xo'p, mayli forma uni formani shug qo'yaylik bitta inson vijdonan har bitta shaxs har bitta inson otani urdi otani hali qanaqa ahvolda ekanligini bilmaydi hali otani ko'rmagan nima qiladi otamni go'shtini ye otamni go'shtini nima qilsang qilib shu yerdan tashlab qochib ketadi kim qochib ketadi kim qochib ketadi har bitta odam shunaqa deb qochib ketaversa qochib ketaversa vatanni kim himoya qiladi siz bilan bizni kim himoya qiladi o'sha o'tirgan joyini og'zidan bir chekkasidan qo'yib yuborib qochib ketishlaring kerak edi degan o'sha toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari abduhamid himoya qiladimi qornini qashlab himoya qiladimi qila oladimi nimaga bu narsa inobatga <imitra> olmas ekan nimaga bir tomonlama yon yonbos bu nima degan? Yemoqda qismog'i bor deyaptimi bu nimaga bir tomonlama faqat biz olib kelgan eshitmaydi biz olib dalillarni inobatga olmaydi lekin ularni guvohlari inobatga olinadi ularni yolg'on ig'vo gaplari to'g'ri haqiqat hisoblanadi shunaqami demak faqat bir tomonga yon yonbosilyapti faqat bir tomon ko'rilyapti boshqa hech qanaqa tomon ko'rilayotgani yo'q faqat bir tomon ko'rinyapti bu nima degani bu qani haqiqat qani adolat toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari abduhamid komilovni ustida turganlar qani sen nima qilyapsan qaysi ayblov asosida ayblov qo'yayapsan qani bularni qanaqa ka dalili bor qanaqa ka isboti bor qani qanaqa ka dalili bor qani isboti bor deb qani nimaga ko'rsatmaydi nimaga sen nima qilyapsan qanday ayblov qo'yayapsan qanday isboting bor deb nimaga bulardan so'ramaydi qani bironta isbot dalillab bersin bironta shu yerda urdi uni yoki shunaqa tan jarohati yetkazdi deb qani isbotlab bersin qani isboti bor. bitta topib olgan gapi o'shanda sizlar qochib ketishlaring kerak edi o'shanda faqat o'sha gap faqat o'sha gap Sizlar qochib ketishlaring kerak edi Sizlar qochib ketishlaring kerak edi bu nima degan gap bu nima ahvl bu nima yonbosish bir tomonga yonbosishlik bu boshqa hech narsa emas yonboshisk yonbosishlik yonbosishlik boshqa hech narsa emas o'sha toshkent viloyati prokuraturasi o'rinbosari abduhamid komilov va uni tergovchisi ergashev jamshid ustidan nazorat qiladiganlar sen nima qilyapsan qanday ayblov qo'yyapsan sen nimaga xohlagan odamingni qamab xohlagan odamingni xohlagan paytda qo'yib yuboryapsan deb qani nazorat qiladigan hech kim yo'qmi hamma nima bo'lgan oladigan oyliklaringni yuz foizini mayli yuz foizini emas o'n foizini oqlaylar bir to'rt xotin eshiklarnig tagiga shantajlik qilib kelsa shallaqilik qilib kelsa o'shalar bir insonni yomonlab kelsa poraxo'rlikda ayblasa o'sha kim jinoyatda ayblasa boshqa boshqa narsada ayblasa bitta chiqib qani isboting qani daliling ho'p xolmurodov bekzod poraxo'rmi qani kimdan qachon pora olgan qani isboting bormi ho'p kimni molini qachon o'g'irlagan kimga qanaqa tuhmat qilgan kimni qachon urgan nima qilgan bitta isbot keltir mana a keltir keyin kel -ki bizni oldimizga agar o'sha gapirayotgan gaplaring isbotini topmasa isbotlamasa o'zingni o'n besh sutkaga borib qamayman deb bittasi aytsin shu shantajchilarga bittasi aytsin qani qaysi bir gapira olar ekan bizda yo'q bizda qonun o'lgan bizda davlat o'lgan shantajchilar kelsa bular aybdor aybdor desa ha bo'ldi og'zini oh yop kimni qamash kerak ha bo'ldi og'zini oh yop kimni ozod qilish kerak odam o'ldirib ketib qamalgan odamni ham to'rtta xotin kechirib qo'yisiz hozir ko'chada nima ko'p bir ikki so'm uchun hamma narsa qiladigan odam ko'p to'rtta xotin bir birini tanimaydigan xotin shunday kirib turib shallaqilik qilib bersin shantajlik qilib bersin eshigni tagiga borib yotib olsin bo'ldi ha yo'q chiqa bo'ldi qamoqdan chiqa bo'ldi qo'y og'izlari yopsin jim bo'lsin tepaga chiqib ketmasin jim bo'lsin qani adolat qani qonun nima chang bosib yotibdimi faqat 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 chang bosib yotibdimi devorlarda bizga mayli papka papka devor olib kelmasin isbot bir dona bo'lsa ham o'sha bizni aybdor ekanligimizni bir dona bo'lsa ham isbot keltirsin isbot mana shuni urgan ekansan shunaqa tan jarohat yetkazgan ekansan shunaqa shu yerda pora olgan ekansan deb bir bora isbot keltirsin assalomu alaykum men toshkent viloyati bekobod tumanida qolg'onsir mahallasida tug'ilganman bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yil mana shu joyda otasini ursak o'g'illari keyin keladi deyishdan maqsad nima sizni turmush o'rtog'igizga nisbatan ularda adovat bormi adovat bor emas ular shunaqa mahallada ular shunaqa qilib kun ko'radi shantajchilik qilib shunaqa qilib adovati yo'q xo'jayinim masalan ularda ularni adovati bo'lmasa bilmadik lekin o'shalar to'dalab bir gara gulflar ana ichki ishlardan keldi deb xo'jayinim bilmagan holda borib sakkiztasi urgan ra'no mirzayev ra'no xo'jayinimni ushlab ushlagan ayol kishi bo'la turib erkakni shunday urganki hayron qolasiz o'zidan undan ko'ra o'zini farzandiga tarbiya bersa bo'ladiku o'g'lim o'zingdan kattani nega urasan bu dadangdan ham katta yoshi katta erkakni nega urasan deb aytsa bo'lardiku mirza yo'q bular jinoyatchilar to'yda gruppavoy yurib o'shanaqa qilib urgan xo'jainimni o'sha kuni qaynim o'sha yerda ko'rgan akasini urayotgani xo'jamov shahzod u pastga tushganda uni ham ushlagan keyin fayzullayev yusuf o'z qo'l telefoniga kameraga olgan keyin qarindoshlariga maqtanish maqsadida tarqatib tashlagan o'zlari youtubega montaj qilib chiqarilgan yaxshi hamki o'sha videoning haqiqiysi qo'limizga tushib qoldi u montaj qilganlari o'zlari urganlarini hammasini anavi qilganu faqat bizni shu xo'jayinimni qo'lini ushlagan ra'no и ro'molga tosh baylagan erini mirzayev ziyodilloni qo'lida korset bo'lgan xo'jayinim boy sohasiga urgan o'shanda har xil sohasiga tan jarohati yetkazilgan o'sha kuni biz xo'jayinim va anu xo'jam qaynimni yotqizildi kasalxonaga yotqizildi qaynotamni ham yotqizildi oradan 1 yil o'tib 28 yanvarda 2023 yil tergovlar уjе anavi qilib yopilib aybsiz deb chiqarganda de, o'z ishlari bilan band bo'lib yurgan paytda yigirma sakkizinchi yanvar chaqirilgan kim prokuratura kimni xo'jamov shahzod bilan xo'jayinim xolmurodov behzodda mm -hmm. ular kirib ketishdi o'sha kuni kirib ketishdida keyin ularga sizlar nega o'sha kuni otalaringni urganda sizlar nega qochib ketmadilaring deb komilov abdulhamid tergov prokurori bosari komilov abdulhamid и tergov boshlig'i tergovchisi tergo ergashev jamshid 277 yuzi yetmish bilan modda uchinchi qismi bilan sizlar nega o'sha kuni qochib ketmadilaring otasini urganda kaltaklaganda ular 8 ta jinoyatchining orasidan qaytib qochib ketadi bittasi qo'lini ushlab olgan bittasi karset bilan boshiga uryapti o'zlari montaj qilgan o'zlari kameraga olgan biz bundan umuman anuvimiz yo'q edi xabarimiz yo'q edi o'zlari youtubega chiqardi montaj qilib indamadik ziyodullo nechi yillar ne oldin ne, xalqni xalqni nechi yil mollarini o'g'irlagan ikki yuzdan ortiq mollarni jinoyatchilar bilan o'g'irlab u o'zi oqlan jinoyatchi bo'lib o'g'li mirzayev farid bilan mirzayev ra'no xotini ham sherik bo'lgan o'shanga ularni aybdor emasdan delolar ham ko'rsatilgan ular jinoyat qilmaganu и hammasini bo'yniga o'zi olgan ziyodulloni mirzayev ziyodulloni menga isbotlab bersin nima haqlari bor bularni qamashga nima haqlari bor qani dalil bormi isbot bormi ularni hech kim ularni o'zlari o'zlarini urgan ikki kun kelmagan shu poliklinika farid qayerdan qo'lini sindirganmi burnini sindirganmi kelib keyin bansaga yotgan o'zi bilgan lekin unga qo'lini ham tekizgani yo'q xodim qo'y formam bor anavi qilmay deb qo'l tekkizgan bularni biladida qanaqa ayolliklarini qanaqa shantajchi ekanliklarini videoga baho berishlarini haqiqiy videoni komilov abdulhamid bilan ergashev jamshid ko'rishlarini va jinoyatchilar ko'chada yuribdiyu bizni xo'jayinlarimizni aybdor etib tan olinglar deb majburlayotganlarini videoda ko'rsinlar haqiqatni ko'rib keyin mayli agar ayblari bo'lsa an aybi bo'lmagan odamlarni aybsizlar yuribdiyu ko'chada yallov qilib bular aybdor ayblaringni tan olinglar lekin urmagan ham chertmagan ham hammasi o'zlarini montaj qilgan videoda chiqargan lekin haqiqiy video qo'limizda turibdi xalq ham biladi ularni qanaqaliklarini bu videoni tomosha qilgan insonda albatta savol paydo bo'ladi asl maqsad nima bular nima uchun bunday urush to'polon qilib yuribdi hammada shu savol paydo bo'ladi toshkent viloyati bekobod tumani qolg'onsir mahallasiga borsangiz bularni hamma taniydi tanimagan odam yo'q bular xuddi shunaqa oila ya'ni o'zlari teng insonlar bilan urushmaydi o'zlari teng insonlarn insonlar bilan muomala qilmaydi faqatgina yoshi katta inson o'zingiz tasavvur qiling meni qaynotam oltmish yoshda yaşta. oltmish yoshdagi inson qayerdayu mirzayev farid uni urgan yigirma besh yoshli inson qayerda mahalladagi har bitta qari oltmish yosh yaş, yetmish yoshli insonni urib uni orqasidan bolalari kelganda bolalarini ham urib videoga olib shantaj qilib agar mana shu şu, shunda shuncha pul bermasang yoki shunaqa shunaqa olib bermasang men seni sudga beraman seni qamataman seni ishdan yoki o'qishdan haydataman bular xuddi shunaqa foyda topadi xuddi shunaqa maqsadda yashaydi bularni birontasi biror joyda ishlamaydi birontasi biror lavozimni egallamagan o'qimagan o'qimaganligi uchun ham alamlari kelib o'qigan insonni ishlagan insonni umuman ko'rolmaydi nimaga bular ishlab yuribdiki nega biz ishlamaymiz nimaga bular o'qib yuribdiki nimaga biz o'qimaymiz qo'llaridan kelsa o'qisin mana ishlasin mana kim ularni oyoq qo'lini bog'lab turibdi o'sha videoda ham o'sha shantajda ham asl maqsadi o'sha meni qaynotamni urgan urgandan so'ng uni o'g'illari albatta keladi deb o'sha tuman poliklinikasida poylab turgan archani tagida poylab turgan va meni turmush o'rtog'im xo'jamov shahzod hamda xolmurodov bekzod borganda ularni turli xil haqoratli so'zlar bilan tajovuzga chorlagan va buni videoga olgan videoga olishdan maqsad nima o'sha shantajlik qilishda videoga olgan va videoga olganmi videoni turli xil montaj qilib chiqarib yuborgan va buni asli bizni qo'limizga kelgandan keyin bu shantajiklar o'tmagan o'tmaganidan keyin bular mana shunday xuddi mana shunaqa foyda topadi ya'ni bizga uy olib berasan bizga moshina olib berasan bizga bu narsa olib berasan keyin biz seni qo'yib yuboramiz keyin biz seni tinch qo'yamiz bularni topadigan noni topadigan ishi shu qora qozoni shulardan qayndi boshqa hech narsa emas bularning farzandlarini olayotgan tarbiya ham xuddi shunaqa masalan bizni o'tirayotgan bizni ko'rayotgan tomoshabin o'zingiz tasavvur qiling urush janjal bo'lyapti kim ota onasini o'sha urush janjal ichiga tiqadi naборот ona siz aralashmang ota siz aralashmang deyishni o'rniga ota onani pushkaga qo'yib qo'ygan insonni qanday siz odam o'rnida ko'rasiz o'zidan katta yoshli insonni urib orqasidan turli xil tuhmat ig'volar qilib ho'p mayli biznikilar forma kiyib formaga noliq ish qilibdi agar biznikilar forma kiyib poraxo'r bo'lganida sudxo'r bo'lganida kimdir molni o'g'irlab ularga o'xshab yurganida 10-15 besh yillab bu formani kiyib yurmagan bo'lar edi baribir tagi chiqib bu ishdan shu dahot bo'shagan bo'lar edi lekin bizni turmush o'rtog'im xo'jamev shahzod va xolmurodov begzod halol ishlagani uchun shu paytgacha halol yeb halom rizq topgani uchun ishida ham obro' topgan shu paytgacha mahallada ham obro' topgan o'rni ham joyi ham bor ular kim ular ko'cha bezorisi ko'cha to'g'rirog'i qo'pol qilib aytganda uzru shunaqa jonga tegib ketganini qo'polaygan ko'cha daydisi ko'cha itlari ular boshqa hech narsa emas birov bir narsa qilsa talab ketadigan birov bir narsa qilsa urishib ketadigan ularga birov gapirib bo'lmaydi birov gapirsin sal ozgina gapirib qo'ysin birovni molxonasiga borib o't qo'yib qo'yibyuboradi birovni uyiga borib o't qo'yib qo'yibuboradi birovni molini borib o'g'irlaydi va ularni jinoyati fosh bo'lgandan keyin uni ayollar ishga tushadi ya'ni o'zlariga benzin quyib yuboradi turli xil kiyimlarini yechib yirtib davlat organlari meni zo'rlayapti majburlayapti deb shantaj qiladi va shuni orqasidan nima qiladi davlat organi qo'y jim shantaj qilmasin qo'y boshimiz balovi qolmasin qo'y ustimizdan yozmasin deb ular tomonga yol bas, yon beradi yon bosa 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 mana shu ahvolga olib keldi ertaga bularni birov chorasini ko'rmasa birov bularga hay deb yonini qaytarmasa bular nima qiladi borib ertaga prezident uyiga borib o't qo'yib yuboradimi bular shunaqangi insonki mahalla bularni quva quva charchadi mahalla quva quva charchadi bulardan <laughs> bular mahallaga bular mahalla bulardan quvishdan charchadi bular mahallaga kirishdan charchadi chunki shaharga borib bu qila olmaydi. shahar bedarvoza emas shaharga borib birovga hay deb qo'ysin shaharda bundan zo'rlari bor hamma qiladigan ishini qishloqdagi insonlarga oddiy insonlarga otasi tengi onasi tengi insonlarga qiladi otasi tengini uradi onasi tengini uradi bularda tarbiya shu bilmadim balkim otasini urib onasini urib katta bo'lganmi faqat o'zi tengi inson bilan umuman urishmaydi agar shunaqa husmati bo'lsa qandaydir adovati bo'lsa mana meni turmush o'rtog'imni o'ziga borib gaplashsin mana xo'jayov shahodga borib gaplashsin shunaqa shunaqa deb o'zi bilan urishsin erkakchasiga uni ularni ko'rgan qilig'idan to'g'risi ayol bo'lib turib meni ichim lahzaga keldi o'zing tengi insonni urasanmi sen erkak bo'lsang o'zing tengi insonni urib uni pullariga muhtoj qolgan bo'lsan pullarini olib qochib ketasanmi shunaqa husumating bor ekan balki bilmadim qandaydir bizdan yomonlik ko'rganmi unisini bilmaymiz qandaydir bizdan ziyon ko'rganmi unisi bizga noqorong'u ho'p erkak ekansan shunaqa zo'r ekansan shunaqa hammani urib yuradigan inson ekansan bor meni turmush o'rtog'imni o'ziga yuzma yuz gaplash yuzma yuz gapir gapingni dardingni gapir pismayib borib uh, dadasini to'xtatib dadasini urib dadasiga kaltak yetkazib borib itga o'xshab daydi itga kuchukka o'xshab o'nta o'n beshtani sudrab kelib urib ikki kishini urib yana biz aybsormiz biz aybsizmiz bular bizni urdi qanday o'n kishiga ikki kishi qanday qarshi chiqadi nahot shuni yuqoridagilar shunchalik bilish qiyinmi oddiy o'qimaydigan biz xalq videoni ko'rib bilib turibmizku videoni ko'rib shunday videoni aslini shunday ko'ri shunday sekinlashtirib ko'ring toshlar ham uni qo'lida temirlar ham uni qo'lida yog'ochlar ham uni qo'lida o'z <laughs> og'zi bilan mirzayev farid otangni urdim urganim uchun keldingmi deb bu yana qanaqa isbot kerak